xafachilik, ba'zi bir joydagi urush janjal, ba'zi bir joydagi umuman qattiq ayovsiz vahshiyona qotilliklarga sababni qarasangiz, tayda pul turibdi. Sirmas mana televizorda ko'rsatdi, Samarqandda bo'lgan voqea. Ko'rdinglarmi? Yoshlar ko'proq ko'rgan bo'lsalar kerak, internetlarda ham yuribdi. 5 ta odamni 4 ta barzangi, kerak bo'lsa bunidan par chiqadi uni quvvatiga. Pulni deb tasavvur qiling, buni o'zimizni oilada misol qiling degan ham odam qo'rqib ketadi. Vahshiyonalik bu. Pulni deb o'ldirib chiqdim. Bir mavzuda aytgan ekanman. O'zim eshitdim, esimdan chiqib qolgan ekan, eshitib xursand bo'ldim. Shuni gapirganimga. U nima desiz, bu tarbiya bobi haqida gapirgan ekanman. Tarbiya, ey azizlar, tarbiyaga e'tiborsizlik qilmaylik, chunki tarbiya ko'rmagan bola giyohvon bo'ladi. Tarbiya ko'rmagan qiz fohisha bo'ladi. Tarbiya ko'rmagan bola qotil bo'ladi. Ya'ni o'ldiradigan bo'ladi. Tarbiya ko'rmagan bola qumorvoz bo'ladi. Shu gaplarimni qaysi bilan qumor o'ynaydigan odam mashina bir gruppadan shu gapim borib qolsa, mendan nafratlanadi u. Men uni tarbiyasiz deyapman, lekin tan olish kerak. Tan olishiga ham o'g'il bolalik, tan olishiga ham botirlik. O'g'il bola tan oladi. Agar o'g'il bola deydi vajikarson qilsa, dinni vajikarson qilsa, iymoni bor odam haqiqatni tan oladi. Haqiqatda seni aybini aytdimi, xafa bo'lma. U bilan o'cha kishma. Uni ko'ylama. Sani haqiqatini aytdi u. Chunki Xudodan qo'rqmagandan qo'rq deydi. Chunki u Xudodan qo'rqmaydimi? Senga har qanday yomonlikdan qo'rqmaydi. O'sha bolalar Xudosini taniganda, mana Xudoni tanigan odam bitta odamga tarsaki urmaydi. Latta boshligidan emas, quvvati bor. Kelibsa ursa jonini chiqarib yuboradi. Lekin urmaydi. Nimaga? Payg'ambar aytgan uni urmagin. U dadasi, amakisi, tog'asi, qaynatasi aytmagan. Payg'ambar aytgan urmagin, odamni yuziga urmagin degan. Ha, ummat payg'ambariga xo'p deydimi? Banda Xudosiga xo'p deydimi? Qon to'kma deb kim aytdi? Bizi qo'shnimiz aytmagan, Alloh aytgan. Qon to'kma deganda. Ko'ryapsizmi? O'sha agar turuvi, ya'ni eng bir hayratlanarlisi, 3 tasida soqol bor. 3 tasida manikidan soqoli ko'p. Mana men domla bo'lib turib, manikidan soqoli ko'p. Nima deb tushunish mumkin buni? Shuning uchun o'sha mavzuda aytgan gapimni yana bitta qaytarib qo'yis. Aytgan ekanman o'shanda, "Ey, tarbiyani boltini qatiraylik." Boltini qatir, tarbiyani bolti bo'ladimi desa, jichi e'tiborliroq bo'ling. Bugungi yoshlar oldingi yoshlar emas. Yaxshi tomonga olganda ham, yomon tomonga olganda ham. Yaxshi tomonga olganda hozir zo'r yetuk yoshlar ham chiqyapti. Zo'r, masjid cho'qqiga chiqayotgan bolalar chiqyapti. Hali kerakmiz 20 ga kirib kirmagan professor bolalar bor. Bu biz yutug'imiz. Lekin sholi kurmaysiz bo'lmaydi degan singari yomon bolalar ham chiqyapti. Oldin 15 yoshida biz unaqangi 15 yashar bolalarni, 15 yashar qizlarni ko'rmaganmiz tarixda. Lekin bugun ko'ryapmiz shuna buzuqliq tomonlama 15 yashar qizlar, 15 yashar bolalarni kerak bo'lsa 50 yilda buzilib ulgumaydigan ishni 15 yashar bola bugun qilyapti. Mana u 20 yoshga kirib kirmasdan professor darajasiga yetdi degan bolam ham 15 yoshga kirib 50 yoshgacha qilib ulgumaydigan yomon ishni bugun qilayotgan bola ham ikkovi ham odamdan tug'ilgan. Hayvondan tug'ilmagan mana 15 yashar yomon. Ikkovi ham odamdan tug'ilgan. Ikkovini ham dadasi bor, buvasi bor. Eng qizig'i shu o'zimizning millat shetda non tuzini yiyapti. Lekin farqi bitta farq. Mana 20 ga kirib kirmasdan olim, professor bo'lib yurgan bolani dada bizni tarbiya qilgan. Mana 15 yashar yomon bola, yomon qiz dada biz tarbiya qilmagan. Shu xolos farqi, boshqa ikkinchi farqi yo'q. Din inson bolasi buzilib, aynib, insonlik qobig'idan chiqib ketdi. Xudo islom dinini shakllantirdi. Islom dinini tushirdi. Bular tarbiya qilmasak bo'lmaydi deb. Shuning uchun aytadilarki, tarbiyasiz musulmon u musulmon emas u. Mana bugun shetda o'tiribmiz mana masjidda hozir. Shuni ko'p misol qilaman. Hozir shetda kirgan bo'lsa mabodo o'g'ri bola ham o'tiribdi hozir shetda. Ayoq kiyim kiyib chiqib ketgani hali farzdan keyin hamma sunnat o'qiyotganda kiyib chiqib ketadi. Uni paytini ham bilaman. Nimaga siz hozir chiqib ketolmaydi-yu? Noqulay payt. Qarang, o'sha ham masjidda o'tiribdi mana. Kelibsi do'pi kiyib olgan. Kelibsi kallasini likillatib o'tiribdi. Xuddi sezib qolmasin deb masaladan ta'sirlangandek. Nima demoqchiman? Masjidda o'tiribdi. Boshi do'pisi bor. Kelibsi hozir birla farzni ham o'qiydi. Torati yo'qdir balkim. Lekin shu musulmonmi agar tarbiyasi yo'q bo'lsa? Vaholanki o'g'ri. Ayoq kiyim uchun kirgan. Tarbiya, din bu tarbiya. Tarbiyasi yo'qmi? Bo'ldi, u insonda dini yo'q degan. Lekin biz aqidada to'g'rini kofir demaymiz biz.